Showtime, я есть шоу. Do'stlar, bugun Show Time Dilshod bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum. Dilshod, когда у тебя будет следующий бой? Hozir men face qilaman poyezdga keyin. Tojikam farzanding. Qozog'istonda o'tgan safar nima bo'ldi? Nimaga janjal bo'lib ketdi? Dilshod, Dilshod. Чик, чик. Любой joyda sichqonchalar bo'ladi-yu, kelib turib tishlab tishlab ketadi. Qani shunaqa bo'lib qo'li ko'rolmay turgan insonlar shu ketaturgan paytim kelib turib rasmga tushaman deganday qilib turib urush boshlab ketdi. Просмотр uchun. Hozir o'zingiz bilasiz. O'zingizni birorta боец ingiz bormi Oktagon ligasidan boshqa? Mani bu jangchi bilan jang qilmoqchiman degan. Manda unaqa желание bo'lmagan aka. Manga berilgani men xursand bo'laveraman. Kimni bersa. Tanlamaysiz соперник larni. Tanlamayman. Bugungi asosiy kartda yutgan соперник bilan siz Man face to urushaman. face qilamiz. Gap yo'q, Show Time. Biz sizga omad tilaymiz, biz sizni kuzatamiz. Я Showtime, я есть шоу. Всё, от души. Ey, akajon, Ha. O'zbekiston, Tojikiston, полный do'stmiz aka. От души. Olg'a. Ishlaringizga omad, чётко ketyapti. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'ling.